alhamdulillah vasalatu vassalam ala rasuli sad muhammad va ala lahi va ashobii ajmaind assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh alloh taolo ne'matlarga shukur qiluvchi balolarga sinovlarga sabr qiluvchi qazoi qadariga rozi bo'lib hayot kechiruvchi bandalarni qatorida qilsin tezda ulug' ibodatlardan tinchlik xotirjamlik osoyishtalik kunlarini yana ham qaytib kelishingni alloh taolodan so'raymiz iltijo qilamiz nasibu muyassar aylasin hammamizga ma'lumki ahli sunnat va jamoat e'tiqodida bo'lgan dunyodagi barcha mo'min musulmonlar to'rt mazhab asosida ibodatlarni olib bormoqdalar mazhablar o'rtasida nihoyatda ittifoqchilik bir mazhab ikkinchi mazhabni kamsitishlik hurmatsizlik nimasi yo'q mana buni misoli yaqqol hajga umraga borganda mana o'sha saudiya arabistonida hambaliy mazhabiga amal qiladigan imomlar imomgarchilik qiladi boshqa mazhab vakillari ularga hech qanday nima qilmasdan albatta hamma mo'minlar birdamlikda ibodatlarda davom etyaptilar chunki bularni hammasini to'tala ham e'tiqodi bitta e'tiqod e'tiqodni o'rtasida <laughs> unaqa katta ixtiloflar <laughs> yo'q hammalarsa hammasini maqsadi ham albatta allohni roziligini topishlik bu mazhablar <laughs> o'zlarini fiqiy nimalarida yo'nalishlarda <laughs> qur'oni karimdan sunnati nabaviyadan ijmo va qiyos <laughs> bilan mana o'shularni o'zlarini masalalarini quvvatlagan dalil keltirgan shu mazhablarni ichida mana bizni yurtimizda diyorimizda mo'min musulmonlar amal qilayotgan shu mazhab asosida toat ibodat qilayotgan mazhabimiz bu imomi azam rahmatulloh abu hanifa rh hanafiy mazabi deb aytamiz bu mazhab mana butun dunyoni juda ham ko'p musulmonlari aksar musulmonlari amal qilayotgan mazhab bu mana o'zbekiston qirg'iziston tojikiston turkmaniston a hokazo mana katta davlatlar hindiston bormi pokiston turkiya davlatlari afg'oniston va bangladesh mana bu yerdagi musulmonlar mana shu mazhab asosida amaliyot ibodatlarni davom ettiryapti bizni yurtimizda ham mana barcha masjidlarimizda hanafiy mazhabida ibodat qilishlik joriy bo'lgan mana bu bilan ko'nglimiz xotirjam hech qanday bir ixtilof yo'q firqalarga bo'linish yo'q boshqa bir da'volar yo'q ulamolarimiz mazhab yo'q uh, bidat bu narsa payg'ambarimiz alayhi vaalomni zamonisi odatlarda mazhab yo'q uh, edi uh, bu bidat bu qur'on turib sunnat turib imom azamni gapiga amal qilarmizmi degan odamlarga buni chiroyli tarzda raddiyalar berib mana shu hujjatlarni qoyim qilganlar buni chiroyli qilib o'xshatadilarki bu dunyoda yaxshi amallarni qilib chiroyli uh, yashab o'tishlik go'yoki bir tog'ni cho'qqisiga chiqayotgan odamga o'xshaydi tog'ni cho'qqisiga chiqishga o'xshaydi tog'ni cho'qqisiga chiqishlik uchun mana qur'oni karimga yoki mana payg'ambar sunnatlari bir xarita bir ko'rsatma xarita bo'lmasa yo'l yo'rig'ini bilmasa cho'qqiga chiqaolmaydi endi shu cho'qqiga chiqishlikni oson bil osonlik yo'li bilan chiqishlikni xavf xatarsiz tinch osoyishta chiqishlikni mana mazhab boshlar o'ta ilmli taqvoda mukammal bo'lgan o'sha vaqtda butun mo'min musulmonlarni hurmatiga sazovor bo'lgan barcha mo'min musulmonlar ularga i'tibo qilgan zotlar mazabboshlar go'yoki mana shu cho'qqiga chiqishli yo'llarini oson yo'l bilan ko'rsatganlar ularni mana xususan hanafiy mazhabini mu'tabar kitoblariniga e'tibor berib u yerdagi fiqiy masalalarni qaraganimizda har bitta masalaga mana hidoyai sharif bo'ladimi Uh, yoki boshqa mana fiqiy kitoblar bo'ladimi hammasi uh, mana uh, fathu bobil inoya bobi o Al kitoblari ularni hammalarida keltirgan masalalarni qur'oni karim bilan muborak sunnatlar bilan uh, mana bu yerda hujjat keltirilgan uh, mana qur'ondan chiqilmagan sunnatdan chiqilmagan agar unda topilmasa ijmo bilan ana bo'lmasa oha hujjat keltirgan oyatlarga qiyos bilan uh, mana bu dalillarni hammasini keltirib nima qilgan birortasi manosi dalilsiz qolgan deganini mana eshitmaganmiz va shu yerda boshqa mazhablarga qaraganda bizni mazhabimizni hujjatlari o'ta mustahkamligi mukammalligi bu yo'ldan ketishlik juda ham oson o'sha toqqa chiqishning eng oson yo'li ekanligini mana bitta yaqqol dalilidir bir vaqtlar saudiya arabistonidan kelgan bir hamshaharimiz katta hoji buvo aytgan edilar mana yetmish yil boshqa yurtlarda yashadim mana bugungi kunda mustaqillik sharofati bilan yurtimizga keldim mana yetmish yildan beri mana mana shu yerda ibodat qilib ibodatni halovatini mana ko'nglim xotirjam bo'lib ibodat qildim demak bundan ma'lum bo'ladiki ibodatni xotirjam bajarishligimiz ko'nglimiz taskin topishligi mana shu mansabi ko'rsatmasiga muvofiq bajaradigan bo'lsak inshaalloh hujjatlari qoyim ekan to'g'ri yo'ldan ketgan bo'lar ekanmiz o'sha işte go'yoki cho'qqiga tuqhib ketgan odamni eng oson yo'lni qulay yo'lni mustahkam yo'lni o'ziga tanlagan bo'lar ekan shu to'rtta yo'l qolib ketib boshqa yo'lni paydo qilaman degan odamlar ana bir toyg'oq ishonchsiz yo'llarni ushlagan bo'ladi ularda hech qanday buni davo qiladigan odamlarda mushtahidlarga yarasha yani mushtahidlik darajasiga hech qanday ilmi ham yo'q chunki mushtahidlar mushtahidlarimiz rahmatullohi alayhi ajmain ular go'yoki shu shariatimiz qonunlarini shariatimizni go'yoki bir po'lat qo'rg'on bilan o'rab qo'yganlarki bu yerga osilganlar chiqaolmaydi ham yer uni teshaolmaydi ham unga hech qanday bir zarar yetkazishlik imkoniyatlari yo'q shuning uchun shu mahabimizni ko'rsatmalariga rioya qilgan holatda yashasak inshaalloh qur'onga amal qilgan bo'lamiz payg'ambarni muborak sunnatlariga amal qilib yashagan bo'lar ekanmiz bunda tafriqa ham chiqmaydi ixtilof ham bo'lmaydi hamma mo'min musulmonlarni ibodati bir xil tarzda ado qilinadi alloh taolo mana shu maabimizni bardavom qilsin mana bu ramazon butiy rahmatullohi alla mazhabiya alla qantaratun ala ya'ni bemazhablik bu dinsizlikka ko'prikdir degan bu to'g'risida juda ham kitoblari chiqqan bu tarqalgan juda ko'p dalillarda keltirilgan shuning uchun boshqa yo'llarga yurgandan ko'ra mana shu mazhabimizni ko'rsatmalariga amal qilsak befuda gaplarga quloq solmasak inshaalloh biz to'g'ri yo'ldan ketgan bo'lar ekanmiz qancha yillardan beri ota bobolarimiz mana shu mazhabimizni ushlagan holatda bizni yurtimizda bunga rioya qilib kelingan mo'min musulmonlar tinch osoyishta ibodatlarda davom etib kelgan